Bolajonlar, mandaka buvijonlar tayyorlasa ham o'xshab chiqadigan xurasam tayyorlashni o'rgataman. 1 stakon yog' solingan suv, 200 ml sut, 1 choy qoshiq tuz, 25 gramm Pariman xamir turishi, 100 gramm shakar, 1 kilo un solib xamir qorib, 70 gramm sariyog'ni xamir orasiga mushtlab mushtlab yedirib yuboramiz. 1 soatga muzxonada tindirib qo'yamiz. 500 gramm sariyog'ni pergament qog'oz orasiga qo'yib, to'rt burchak shaklda yoyib olamiz. Xamirni shu ko'rinishda yoyib olib, o'rtasiga sariyog'ni qo'yib, shu ko'rinishda taxlab yopib, 45 santimetr uzunlikda yoyib, yana ikki marta taxlab, muzxonaga 1 soatga qo'yib qo'yamiz. Uni yana 45 santimetr uzunlikda yoyib, oxirgi marta yana shunaqa taxlab, yarim soatga muzxonada tindirib qo'yamiz. Xamirni shunaqa qilib yoyib olib, 450 dan o'lchab, shunaqa shaklda kesib olamiz. Sal sal cho'zib o'rab olib, oshirishga bir pas qo'yib qo'yamiz. Ustiga tuxumni sarig'iga suv aralashtirib sepib olamiz. 180 gradusda chiroyli qizarguncha pishirib olamiz. Ichiga solishga man shunaqa quyuqqina сгущёнка dan foydalandim. Bu joniylarni qilgan xurasani sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta yurakchani bosib ketinglar. Bismillah. Bay bay bay, ustilari qarsido, ichlari yumshoq, sariyog'ni hidlari, ta'mi shundoq kelib turibdi, juda mazali.